Oilalarning mustahkamligini ta'minlash, er va xotin munosabatlarini yaxshilash, namunali juftliklarning fazilatlarini namoyish etish, ularning iqtidorlarini shakllantirish va oshirish maqsadida o'tkazilib kelinayotgan Olmaliq metallurgiya kombinati super oilasi tanlovining navbatdagi bosqichi joriy yilning 24-sentyabr kuni Metallurg madaniyat markazida bo'lib o'tdi. Unda kombinatning tarkibiy bo'linmalarida faoliyat yuritayotgan ishchi xodimlarning oilalari ishtirok etdi. Jumladan 2-chi mis boyitish fabrikasi mexanigi Ruslan To'rabekov va uning ayoli Rumiya hamda 2 nafar Arina va Riana ismli qizlari, rux zavodi haydovchisi vazifasida faoliyat yurituvchi Sergey Pesikunov va rafiqasi Irina hamda Anastasiya, Mariya, Maksim va Arina ismli farzandlari, axborot xizmati OKMK TV telekanalining tasvirchisi Maksim Baulin esa turmush o'rtog'i Natalya bilan qatnashdi. Dastlab ishtirokchilar o'z oilalari bilan tanishtirdilar. Ya'ni taqdim etilgan video lavhada qiziqishlari, kasbkori, eri-xotin munosabatlari, anana va qadriyatlar hamda urf-odatlari aks etgan. Меня зовут Максим, я работаю на ОГНК ТВ видеооператором. Это моя супруга Наталья. Здравствуйте. Мы в браке уже более 2 лет, но она временно безработная домохозяйка. И наша доченька Марьяна, она тоже временно безработная, тоже домохозяйка. Спасибо. Tanlovning har bir yo'nalishiga noodatiy yondashilgan, jumladan savol-javob sharti ham kutilmagan tasodif bo'ldi. Bunda oila vakillariga anketa tarqatildi. Mazkur qog'ozlar esa er-xotin bir-birlarini qanchalik yaxshi bilishlarini aniqlab berdi. Navbatdagi shartda xonadon egalarining juftliklari ularga harakatlar orqali turli mavzularni tushuntirishdi. Shuningdek, oilalarga o'z iqtidorlarini namoyish etishlari uchun ham imkoniyat yaratildi. Tanlov davomida Metallurg madaniyat markazining badiiy havaskorlik jamoalari tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar hamda raqslar barchaga a'lo kayfiyat bag'ishladi. Hakamlar hay'ati asosan juftliklarning munosabatlari, sahna madaniyati, san'at sohasidagi mahorati va epchilligini inobatga olgan holda xolis baholab borishdi. Natijalarga ko'ra, Vaulinlar juftligi tanlov g'olibi deb topildi hamda final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Tanlov so'ngida esa g'olib ishtirokchilarga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.